Rossiyada Tojikiston va O'zbekistondan kelgan migrantlar Ukrainaga qarshi urushga borishga majburlanayotgani aytildi. Qozog'istonda epidemiya tarqaldi, minglab chorva soyish uchun jo'natilgan. Biden Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan yadroviy qurol bo'yicha muzokaralarga tayyorligini aytdi. Shimoliy Koreya Janubiy Koreyaga eltuvchi yo'llarni portlatib yubordi. Rossiyada migrantlarning mamlakatga erkin kirishini taqiqlash taklif qilinmoqda. Misrda ikkita poyezd o'rtasida to'qnashuv yuz berdi. Endi esa bizda batafsil. Qozog'istonda epidemiya tarqaldi, minglab chorva soyish uchun jo'natilgan. G'arbiy Qozog'iston viloyatida minglab qoramollar brutselyoz bilan kasallandi. Bu haqda viloyat veterinariya boshqarmasiga tayanib, Tengrinews xabar bergan. Qayd etilishicha, viloyatning deyarli har bir tumanida sanitariya xizmati tomonidan kasallangan chorva mollari ro'yxatga olingan. Ayrim hayvonlar soyish uchun yuborilgan. Yil boshidan buyon esa 600 ming boshdan ortiq qoramolning 5 mingga yaqini kasallikka chalingan. Mayda shoxli qoramollar orasida milliondan ortig'ining 1.2 mingi kasallangan. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yil G'arbiy Qozog'iston viloyatida jami 4 ming boshdan ortiq chorva mollari so'yilgan. Qishloq aholisiga yo'q qilingan hayvonlar uchun pul kompensatsiyasi to'langan. Hayvonlar go'shtini iste'mol qilish faqat issiqlik bilan ishlov berilgandan keyingina mumkin. Undan oldin qoramol go'shti muzlatkichda kamida 12 soat turishi kerak. Qo'y va echkilarning ifloslangan go'shti xavfli. Uni faqat konserva shaklida iste'mol qilish mumkin, deydi G'arbiy Qozog'iston viloyati veterinariya boshqarmasi boshlig'i Kenjabek Aymashev. Rossiyada migrantlarning mamlakatga erkin kirishini taqiqlash taklif qilinmoqda. Rossiyada Mehnat va Ichki ishlar vazirligi hamkorligida mamlakatga mehnat migrantlarini jalb qilish bo'yicha amaldagi tizimni isloh qilish variantlari ishlab chiqiladi. Bu haqda Mehnat vaziri Anton Kotsiakov Vedomosti nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. Vazir nashriga bergan intervyusida Rossiya migrantlar uchun erkin kirishni taqiqlashi va yanada sivilizatsiyalashgan modelni qo'llashi mumkinligini ta'kidlagan. Kotsiakovning fikriga ko'ra, amaldagi model biznes uchun ma'lum xavf tug'diradi, chunki ish beruvchilar migrantlarni o'qitish va tibbiy ko'rikdan o'tkazish xarajatlarini o'z zimmalariga oladi. Biroq ular ishchi o'z majburiyatlarini bajarishiga va boshqa ishga, masalan, qurilish sohasidan xizmat ko'rsatish sohasiga o'tib ketmasligiga kafolat ololmaydi. Vazirga ko'ra, sivilizatsiyalashgan model tashkil etilganda migrantlar yollanma tizim asosida ishlaydi. Bu holda o'qitish, tibbiy ko'rik va hujjatlarni tayyorlash migrantning mamlakatida amalga oshiriladi. Shu orqali ish beruvchi kafolat oladi va chet eldan taklif qilingan xodimlar uchun javobgarlikni davom ettiradi. Kelajakdagi ishchi va ish beruvchi o'rtasidagi moliyaviy munosabatlarning aniq, tushunarli qoidalari shakllanishi kerak. Masalan, agar kompaniya xarajat qilsa, ishchi ishdan bo'shagan taqdirda bu summani qaytarish majburiyatiga ega bo'lishi zarur, dedi Kotsiakov. Biden Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan yadroviy qurol bo'yicha muzokaralarga tayyorligini aytdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan yadroviy qurol bo'yicha hech qanday shartlarsiz muzokaralar olib borishga tayyorligini aytdi. Bu haqda Oq uy xabar berdi. Biden Hiroshima va Nagasakiga tashlangan atom bombalaridan omon qolganlarning Nihon Hidankyo tashkilotini tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti olgani bilan tabrikladi. AQSh prezidenti tabrik davomida yadroviy qurol bo'yicha muzokaralarga tayyorligini bildirdi. AQSh yadro xavfini kamaytirish maqsadida Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan hech qanday dastlabki shartlarsiz muzokaralar olib borishga tayyor. Yadro qurollarini qisqartirish bo'yicha taraqqiyotni to'xtatib qo'yish na mamlakatlarimiz, na butun dunyo uchun foydali. Yadro tahdidini kamaytirish zamonaviy dunyoning xavf-xatarlariga qaramasdan emas, balki aynan ular tufayli muhimdir, dedi Bayden. Shimoliy Koreya Janubiy Koreyaga eltuvchi yo'llarni portlatib yubordi. Shimoliy Koreya Koreya yarim orolining shimoli va janubini bog'lovchi yo'llarning ikkita qismini portlatib yubordi. Bu haqda Janubiy Koreya armiyasi shtab boshliqlari Birlashgan qo'mitasiga asoslanib, Yonhap agentligi xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Shimoliy Koreyalik harbiylar Shimoliy Koreya va Janubiy Koreyani bog'lovchi Kyongoy va Tonghe yo'llarini portlatgan. Shu sababli Janubiy Koreya armiyasi kuzatuv va jangovar shaylikni kuchaytirdi. Seul yo'llarning portlatilishi Shimoliy Koreya ikki Koreya o'rtasidagi quruqlik aloqasini butunlay uzib, chegarani mustahkamlashga kirishganidan dalolat deb bilmoqda.
Rossiyada Tojikiston va O'zbekistondan kelgan migrantlar Ukrainaga qarshi urushga borishga majburlanayotgani aytildi. Rossiya koloniyalarida jazo muddatini o'tayotgan Markaziy Osiyo davlatlari fuqarolari ommaviy ravishda Ukrainaga qarshi urushga yuborilish uchun shartnomalar imzolashga majburlanmoqda. Bu haqda Nasheshe Vremyaga Rossiya koloniyalarining birida hibsda saqlanayotgan tojikistonlik Javid ismli mahkum ma'lum qildi. Uning aytishicha, o'zi bilan Moskva yaqinidagi qattiq tartibli koloniyada jazo o'tayotgan Tojikiston va O'zbekiston fuqarolari mushkul vaziyatda qolgan, chunki ular urushga borishni xohlamayapti, ammo koloniyada yaratilgan sharoitda ham uzoq yashab bo'lmaydi. Uning so'zlariga ko'ra, ayrim mahkumlar fuqarolikdan bosh tortish va Rossiya mudofaa vazirligi bilan shartnoma imzolashdan ko'ra o'z joniga qasd qilishni ma'qul ko'rmoqda. Javidning tushuntirishicha, xorijlik mahkumlar o'z mamlakatlari fuqaroligidan voz kechib, Rossiya Federatsiyasi fuqaroligini olishga, bir vaqtning o'zida shartnoma imzolashga majbur qilinmoqda. Imzolamasang, jazo izolyatoriga joylashtiriladi. Fuqarolikni rad etish haqidagi arizani imzolasang, uni Tojikistonga yuborishadi. Keyin esa kerakli hujjatlarni rasmiylashtirib, urushga yuborishadi. Bilmayman, balki ular bizning nomimizdan imzo qo'yar. Bu yerda hamma narsa bo'lishi mumkin, deydi u. Misrda ikkita poyezd o'rtasida to'qnashuv yuz berdi. Misrda ikkita poyezd to'qnashib ketgan. Oqibatda bir kishi halok bo'ldi, 20 kishi yaralandi. Yaralanganlar orasida 3 nafar xorijlik ham bor, deya xabar beradi mahalliy sog'liqni saqlash vazirligi. Baxtsiz hodisa mamlakatning markaziy qismida sodir bo'lgan. Poyezdlardan biri Asvandan Qohiraga ketayotgan yo'lovchi poyezdiga borib urilgan. Natijada poyezdning ikkita vagoni suv kanaliga tuqulab tushgan. Qurbonlar orasida Malayziya va Kolumbiya fuqarolari ham bor. Hodisa sabablari o'rganilmoqda. Misrda temir yo'l halokatlari odatiy holdir. Bunday holatlar tarmoq va harakatlanuvchi tarkibning yomonlashuvi, shuningdek inson omili tufayli yuzaga keladi.